Siz qanaqa inson bo'lib tug'ilgansiz o'zi? Menga hayvonga qiladigan muomalani qilasiz. Hatto hayvon ham o'z juftiga bunaqa muomala qilmaydi. Shuncha payt erim deb bitta gap yuzikda qilmadim. Endi gapirishga haqqim bor. Siz hayvonsiz. Cho'loq, cho'loq deb kamsitasiz. Cho'loq bo'lgan bo'lsam, o'g'lingizni qutqaraman deb bo'lganman. Sizni zurriyodingiz mashina tagida qolib ketmasin deb. Qattan bu jur'at sanda, a? Sani xotin deb sanga chidab keldim. Nogironligingga qaraganim yo'q. Shuncha yaxshiligimga. Shumi sani manga rahmating, ha? Shuncha chidaganimga. Yo'qol endi bu yerdan. Yo'qol, bu yerda bir daqiqa ham qolmaysan. Yo'qol! Yo'qol! Yo'qol bu yerdan. Ket ko'zimdan, yo'qol. Sani manga yaxshiliging shu bo'ldimi? Ay, iflos! Cho'loq! San shu cho'loqligingcha qolasan. San hammani baxtsiz qilgan ayolsan. San shu ahvolda mani umrimni yeding, umrimni yeding.